Assalomu alaykum. Bugungi mavzumiz muloqot psixologiyasi. Muloqot psixologiyasi bu umumiy psixologiya fanining keng bo'limlarini o'z ichiga olgan mavzu hisoblanadi. Bugungi mavzumizni quyidagi rejalar asosida ko'rib chiqamiz. Birinchi rejamiz muloqot haqida umumiy tushuncha. Ikkinchi rejamiz muloqotning funksiyalari, uchinchi rejamiz kommunikatsiya haqida tushuncha va oxirgi rejamiz nizo haqida tushuncha. Muloqot avvalo bu shaxslararo munosabatlar jarayonida, pedagogik ta'lim-tarbiya jarayonini olib borish jarayonida va o'qituvchilar o'rtasida va o'quvchilar o'rtasida vujudga keladigan jarayonlarni tushuntirib borishda qo'llaniladigan ko'nikma malakalarni shakllantiruvchi vosita hisoblanadi. Shuningdek, muloqot bu ikki yoki undan ortiq shaxslar o'rtasidagi axborot almashinuvini ta'minlovchi vosita hisoblanadi. Ya'ni muloqotni bir so'z bilan aytadigan bo'lsak, hamkorlikdagi faoliyat ehtiyoji bilan taqozolangan, ya'ni aloqa o'rnatish va uni rivojlantirish vositasi hisoblanadi. Muloqot ikki yoki undan ortiq odamlarning bir-biriga ta'sir o'tkazish vositasi ham hisoblanadi. Ya'ni muloqotning inson hayotidagi ahamiyati bejiz va katta hisoblanganligi ta'kidlab o'tiladi. Biz hozir keyingi slaydimiz davomida muloqotning funksiyalari to'g'risida gapirib o'tamiz. Muloqotning quyidagi 3 ta asosiy funksiyalari mavjud. Birinchisi informatsion kommunikativ funksiya, regulyatsion kommunikativ funksiya va oxirgisi affektiv kommunikativ funksiya. Muloqot funksiyalari xilma-xil va bir-biridan tafovutlanadi. Ya'ni tasnifga ko'ra biz Lomur tomonidan taklif qilingan tasnif asosida 3 ta funksiyasini ko'rib o'tamiz. Birinchi funksiyamiz bu informatsion kommunikativ funksiya, ya'ni muloqot bu axborot almashinuvini ta'minlash vazifasi. Axborot almashinuvini turli belgilar orqali amalga oshiriladi. Ya'ni shaxslar o'rtasida axborot almashinuv jarayoni odatda verbal va non-verbal yo'llar orqali amalga oshiriladi. Ikkinchi vazifamiz regulyatsion kommunikativ funksiya, asosan suhbatdoshlar xulq-atvorining regulyatsiya qilinishini ta'minlash vazifasi. Individlar o'rtasida muloqot jarayonining verbal yo'llar bilan va bir-birining motivlariga, maqsadlariga, qaror qabul qilishiga ta'sir ko'rsatish orqali biror harakatga undash va nazorat qilishni va bir-birining xulq-atvoriga stimullashtiruvchi, ya'ni turtki vazifasini o'tovchi vazifa hisoblanadi. Va eng oxirgi vazifasi, ya'ni funksiyasi affektiv kommunikativ funksiya. Affektiv kommunikativ funksiyada muloqot jarayonida insonning emotsional sohasiga, ya'ni regulyatsiya qilinishini ta'minlash vazifasi hisoblanadi. Ya'ni muloqot inson emotsional holatlarining eng muhim determinatsiyasidir. Chunki turli-tuman emotsional holatlar muloqot jarayonida paydo bo'ladi. Ya'ni biz muloqot jarayonida suhbat orqali shaxslararo munosabatlarga kirishar ekanmiz. Avvalo shaxslar bir-birining emotsional holatiga va ularning tushunish jarayonini muloqot orqali olib boriladigan jarayon hisoblanadi. Muloqotning vazifalari avvalo biz Lomov tasnifiga ko'ra turkumlarga bo'linishini ko'rib o'tdik. Endi Karpenko taklif qilgan tasnif asosida muloqotning funksiyalari va vazifalarini ko'rib o'tamiz. Birinchi vazifasi avvalo muloqot insonlar o'rtasidagi aloqa o'rnatish vazifasi. Ya'ni suhbatdoshni aloqaga kirishishga uchun tayyorlash hisoblanadi. Ikkinchi vazifasi informatsion vazifa hisoblanadi, ya'ni suhbatdosh bilan muayyan ma'lumotlar va fikrlar almashinuv jarayoni hisoblanadi. Uchinchi vazifamiz esa faoliyatga undash, ya'ni suhbatdoshni biron bir harakatni bajarishga stimullashtirish vazifasini o'z ichiga oladi. Keyingi vazifamiz koordinatsion vazifa, ya'ni suhbatdosh bilan hamkorlikdagi faoliyatni tashkil qilish va uni amalga oshirishdagi harakatlarni muvofiqlashtirish. Keyingi vazifamiz avvalo tushunishni ta'minlash vazifasi. Ya'ni biz suhbatlashayotgan suhbatdoshimizning hissiyotlari, ularning fikrlarini, emotsional holatlarini tushunishga qaratilgan. Keyingi vazifamiz emotiv vazifa, ya'ni suhbatdoshda muayyan hissiyotlarni uyg'otish hamda ularni o'zgartirish. Munosabat o'rnatish vazifasi munosabatlar tizimidagi shaxsiy o'rnini va mavqeini ta'minlashni o'z ichiga oladi. Ta'sir o'tkazish vazifasi suhbatdoshning xulq-atvori va shaxsiy xususiyatlari, maqsadlari va harakatlarini o'zgartirishga asoslanadigan vazifa hisoblanadi.
Avvalo biz muloqot jarayonida kommunikatsiya tushunchasi bilan bevosita bog'liq jarayon ekanligini ko'rib o'tishimiz zarur. Kommunikatsiya bu nima? Kommunikatsiya bu tirik o'lik tabiatdagi tizimlar o'rtasidagi axborot almashinuvi hisoblanadi. Misol qilib aytadigan bo'lsak, hayvonlar o'rtasidagi avvalo kommunikatsiya signallar almashinuvi asosida olib borilsa, insonning texnik vositalar bilan aloqa qilishi ularning barchasi kommunikatsiyaga misol bo'la oladi. Ya'ni muloqot faqat insonlar o'rtasida amalga oshiriladi. Muloqotning inson hayotidagi ahamiyati bejiz va katta hisoblanadi. Inson bolasi aynan boshqalar bilan muloqotda bo'lish orqali o'z fikrlari, tuyg'ulari, hissiyotlari, qiziqishlari va emotsional holatlarini shaxslararo munosabatlarda bir-biriga yetkazib beruvchi vosita rolini bajaradi. Muloqot orqali inson ijtimoiy tajriba va madaniyatni egallab boradi. Yangi tug'ilgan inson bolasi boshqalar bilan muloqotda bo'lish orqali, ya'ni insoniyatdan mahrum bo'lsa, ya'ni muloqot qilish jarayonidan mahrum bo'lsa, u hech qachon shaxsga aylana olmaydi. Ya'ni u o'z psixik taraqqiyoti bo'yicha orqada qolib ketadi. Zero inson psixik taraqqiyotining boshlang'ich bog'ini muloqotdan boshlanishi ta'kidlab o'tiladi. Kommunikatsiya jarayonida avvalo belgilar tizimi asosida mavjud bo'ladigan jarayon. Kommunikatsiya tizimi verbal yo'l orqali va noverbal yo'l orqali insonga ta'sir o'tkazish orqali ta'sir qilinadi. Ya'ni bular verbal kommunikatsiya nutq orqali, noverbal kommunikatsiya jarayoni esa nutq bilan bog'liq bo'lmagan jarayon orqali olib boriladi. Hozir biz siz bilan verbal kommunikatsiya to'g'risida gapirishamiz. Ya'ni verbal kommunikatsiya bu inson nutqi va belgilar tizimi sistemasi orqali amalga oshiriladigan jarayon hisoblanadi. Nutq asosan inson tomonidan qo'llaniladigan tovush signallari yoki yozma belgilardan iborat bo'lib, u orqali muloqotdan olingan ma'lumot qayta ishlanadi. Ya'ni biz o'z nutqimizni og'zaki va yozma ravishda keyingi bir shaxsga yetkazib beramiz. Ya'ni verbal yo'l orqali ta'sir o'tkazish orqali. Keyin u jarayon til orqali amalga oshiriladi. Til so'z belgilari tizimi bo'lib, u muloqot jarayonida psixik faoliyatning mahsuli bo'lib yuzaga keladi. Kommunikatsiya, verbal kommunikatsiyani gapirib o'tdik, ya'ni so'z belgilar tizimi orqali og'zaki va yozma ravishda amalga oshirilishini. Endi noverbal kommunikatsiya vositalariga nima kerak ekan? Noverbal kommunikatsiya vositalari bu asosan yuz ifodasi, mimika, ohang, pauza, ya'ni holatlar, ko'z yoshi, kulgu va boshqa holatlarni misol qilishimiz mumkin. Bu vositalar verbal kommunikatsiya, ya'ni so'zni to'ldiradi va kuchaytiradi emotsional holatni. Noverbal kommunikatsiya belgilarining optik kinetik tizimi mavjud bo'lib, ularga jestlar, qo'l harakatlari, mimika, yuz harakatlari va pantomimika, qo'l, oyoq va tana harakatlarini misol qilib keltirib o'tishimiz mumkin. Hozir noverbal kommunikatsiya vositalarida jestlar, mimika va pantomimika to'g'risida gapirib o'tamiz. Jestlar, ya'ni insonning qo'l harakatlari bo'lib, u orqali insonning ichki holati, ya'ni biror bir obyektga munosabati, tashqi olamga yo'nalganligi ifodalanadi. Bilamizki, jestlardan foydalanish har bir xalqda har xil tahlil qilib o'tiladi. Misol uchun aytadigan bo'lsak, xalqlarda italyan va fransuzlar o'z muloqotida jestlardan foydalanishni jestlarsiz tasavvur qila olmaydilar. Ya'ni o'z muloqot doirasida. Lekin o'zbek xalqida nutq jarayonida, ya'ni so'zlashuv jarayonida jestlardan foydalanish yaxshi odat sifatida qabul qilinmaydi. Lekin shuni ham ta'kidlab o'tish joizki, noverbal kommunikatsiya vositalari og'zaki nutqda aytilmay qolgan fikrlarni ifoda etish imkonini beradi. Mimika. Mimika bu inson yuz harakatlarining bir qismi bo'lib, u orqali insonning o'ylari, xatti-harakatlari, tasavvurlari, xotirlashi, ta'jibi va hokazolarda namoyon bo'ladi. Ya'ni insonning yuz harakatlari orqali nima demoqchiligini, o'ylari, xayollari va uning tasavvurlarini yuz harakatlari orqali bilib olishimiz mumkin. Pantomimika.
Pantomimika inson tanasi yoki uning qismlari yordamida ifodalanadigan harakatlar tizimidir. Tadqiqotlar shuning ko'rsatadiki, bugungi kunda muloqot jarayonida so'zlar 7% ni, tovushlar, ya'ni intonatsiya 38% ni, nutqsiz muloqot esa 55% ni tashkil qiladi. Shu o'rinda Publitsiy shunday gaplarni aytgan ekan, ya'ni biz ovoz bilan gapiramiz, tana bilan suhbatlashamiz. Ya'ni muloqot jarayonidagi noverbal kommunikatsiya vositalarining ham inson hayotidagi ahamiyatini ta'kidlab o'tilgan hisoblanadi. Nizo. Bilamizki, muloqot jarayonida biz shaxslararo munosabatlarga kirishar ekanmiz. Inson, ya'ni suhbatdosh va retsipient o'rtasidagi bo'ladigan jarayonlarda nizo holatlari ham uchrab turar ekan. Nizo bu nima? Nizo avvalo muloqot ishtirokchilarining har biri ma'lum bo'lgan muammoni hal etish vaqtida vujudga keladigan qarama-qarshilik holati hisoblanadi. Ya'ni nizo jarayoni keskin ravishda kuchayib ketishi mumkin. Hozir biz nizoning ikkita turi mavjudligini muloqot jarayonida ko'rib o'tamiz. Muloqot jarayonida odatda nizoning ikki xil turi farqlanadi. Bular destruktiv nizo va produktiv nizo hisoblanadi. Destruktiv nizo nima ekan? Avvalo uning vujudga kelish sabablari quyidagilardan iborat. Shaxsiy munosabatlarni belgilash jarayonida bir-biriga mos kelmasligi natijasida, ya'ni fikrlarning nizo holati kelib chiqadi. Munosabatlarning buzilishiga olib keladi. Nizoning kuchayishi natijasida ishtirokchilar soni ortib boradi va qarama-qarshi tomonga nisbatan negativ baholar kuchayib boradi. Nizo jarayonidagi obyektning shaxsga ko'chishi oson yuz beradi. Produktiv nizoning kelib chiqish sabablari quyidagilardan iborat. Ya'ni nuqtai nazarlarning bir-biriga, ya'ni shaxslar o'rtasidagi qarashlarning bir-biriga mos kelmasligi natijasida muammoni kengroq oldini olishga harakat qilishdi va optimal yechimning topilishiga yordam beradi va shaxsga ko'chirilmaydi. Bilamizki, destruktiv nizo, ya'ni shaxsga ko'chirilishi mumkin ekan. Ya'ni produktiv nizo jarayonida bu shaxsga ko'chirilmaydi. Muloqotning mexanizmlari. Bu o'rinda muloqot jarayonida shaxslar bir-birini idrok etayotganligiga qarab yoki bir-birini tushunayotganligiga qarab muloqot jarayonida 4 xil mexanizm ishga solinadi. Shaxslararo munosabatlar jarayonida bular identifikatsiya, refleksiya, stereotipizatsiya va empatiya jarayonlari. Shu o'rinda biz identifikatsiya terminini izoh berib o'tamiz. Identifikatsiya bu lotincha so'zdan olingan bo'lib, tenglashtirish degan ma'noni bildiradi. U kishiga tenglashtirish, baravarlash ma'nosini anglatib, insonning o'zini xayolan suhbatdoshning o'rniga qo'yib ko'radi va uning fikrlari va tasavvurlarini tushunishga intilishi. Ya'ni muloqot jarayonida biz suhbatdoshning xayolan ravishda shu shaxsni o'rniga qo'yib ko'radi va uning hissiyotlari, emotsional holati va undagi bo'ladigan jarayonni xayolan ravishda suhbatdoshni o'rniga qo'yib ko'rish jarayoni hisoblanadi. Keyingi terminimiz esa refleksiya. Refleksiya aks ettirish degan ma'noni bildiradi, ya'ni lotincha so'zdan olingan. U insonning suhbatdosh tomonidan qanday idrok etilayotganligi va tushunayotganligini anglashga intilishi, kishini, ya'ni kishi tomonidan idrok qilinishini, ya'ni oynadagi aksga o'xshatilgan jarayon hisoblanadi. Odamlar boshqa kishini aks ettirar ekan, shu bilan birga o'zini ham aks ettiradi. Agar kishi o'zi muloqotga kirishadigan kishilar haqida to'liq ilmiy asoslanmagan axborotga ega bo'lsa, ya'ni ilmiy asoslangan axborotga ega bo'lsa, u shaxsni aks ettirish jarayonida bexato aks ettiradi. Agar shaxs to'g'risida ma'lumotga ega bo'lmasa, bu jarayon noto'g'ri aks ettirilish jarayoni hisoblanadi. Keyingi mexanizm ta'sir o'tkazish vositamiz bu stereotipizatsiya hisoblanadi. Stereotipizatsiya termini grekcha so'zdan olingan bo'lib, o'zgarishsiz takrorlanish degan ma'nolarni bildiradi. U insonning suhbatdoshni tushunishga intilishi yo'lida, ya'ni muayyan shablondan, ya'ni namunadan foydalanishi hisoblanadi. Stereotipizatsiya ma'lum yoki taxminan ma'lum bo'lgan voqealarni tiklash, nisbat berish yoki
huquq normalarini tasniflash va ularning sabablarini izohlash demakdir. Ba'zan muomala jarayonida noto'g'ri stereotiplar vujudga kelib qolishi mumkin. Keyingi mexanizm bu empatiya. Empatiya termini bu nima ekan? Empatiya bu insonning o'zini xayolan suhbatdoshning o'rniga qo'yish orqali uning kechinmalari va hissiyotlarini tushunishga intilishi. Ya'ni muloqot jarayonida suhbatdoshning har bir kechinmasiga hamdard bo'la olish, uning hissiyotlari, hissiy olami, emotsional holatini kechirish jarayonidagi har bir tuyg'uni o'zida his qila olish jarayoni hisoblanadi. Ya'ni uning emotsional holatiga bee'tibor munosabatda bo'lmaslik hisoblanadi. Bunda insonning emotsional muammolariga yondashish e'tiborga olinadi. Bu boshqa odam hissiyotlari va kechinmalariga hamdard bo'la olish hisoblanadi. Bir tomondan obyektni tushunishda uni o'rniga o'zini qo'ya olish, mumkin bo'lsa ikkinchi tomondan uning ichki hissiyotlarini tushunish va unga hamdard bo'la olish qobiliyati hisoblanadi. Endi muloqot jarayonidagi biz 4 xil mexanizm orqali ko'rib o'tdik. Ya'ni shaxslar bir-birining muloqot jarayonida qanchalik darajada bir-biriga ta'sir o'tkazishi, hamdard bo'la olishi, xayolan suhbatdoshni o'z o'rniga qo'yib ko'ra olishi. Bilamizki, muloqot katta keng qirrali tushunchani o'z ichiga olar ekan, avvalo pedagogik faoliyatdagi muloqot jarayonini gapirmasdan aytib o'tmaslikning iloji yo'q. Pedagogik faoliyatdagi muloqot jarayoni nima ekan bu? Avvalo pedagogik faoliyatdagi muloqot bu o'quv vazifalarini bajarish vositasi hisoblanadi. Ya'ni tarbiyaviy jarayonni ta'minlashning ijtimoiy psixologik tizimi. O'quvchi va o'qituvchilar o'rtasidagi muomala, ya'ni bilim, ko'nikma va malakalar almashinuv jarayonida ko'proq muloqot jarayoni va birgalikda ta'lim-tarbiya jarayonini ham tashkillashtiruvchi vazifa ekanligi ta'kidlanadi. Ta'lim-tarbiya jarayonining muvaffaqiyatini ta'minlovchi vosita, ya'ni o'qituvchi va o'quvchilarning o'zaro munosabatini tashkil qilish usuli. Ya'ni o'quvchi va o'qituvchilar bir-birlarini muloqot orqali tushunish jarayoni orqali ta'limning sifatiga ham tashkil qiladi. Bu jarayonda o'quvchilarning individual psixologik xususiyatlarini, ya'ni ularning xarakter, temperament, qobiliyatlarini inobatga olgan holda muloqot jarayonini to'g'ri tashkillashtirilsa, ya'ni pedagogik faoliyat o'z samarali mexanizmlarini ishlab chiqqanligi isbotlanadi. Endi pedagogik bu muloqotning o'quv tarbiyaviy jarayonlarini, ya'ni hissiy fon, vosita va mazmunini tashkil etadi. Muloqot muvaffaqiyatli bo'lishi uchun avvalo va albatta qayta aloqaga ega bo'lishi, ya'ni subyekt o'zaro ta'sir natijalari haqida axborot olishi kerak. Ya'ni kommunikator o'zi uzatgan axborotni retsipient, ya'ni qanday qabul qilishini va qanday munosabatda bo'layotganligini qayta ma'lumotlarga asoslanib bilib boradi. Muomalada suhbatdoshni yoki tinglovchini idrok etish bir-birini tushunishning asosiy sharti hisoblanadi. Ya'ni muloqot jarayonida tinglovchi va so'zlovchi o'rtasida bir-birining aytmoqchi bo'lgan gaplari, so'zlarini tushunish alohida katta ahamiyatga ega hisoblanadi. Shuningdek, agar o'qituvchi o'quvchilarni qanday idrok etayotganligini va tushunayotganligini anglay olmasa, pedagogik munosabat yaxshi yo'lga qo'yilmagan hisoblanadi. Ayniqsa bu dars jarayonlarida ko'proq ko'zga tashlanadigan holat hisoblanadi. Ya'ni o'qituvchi o'zi o'quvchiga yetkazib bermoqchi bo'lgan ma'lumotlarning sifati, ko'lami va ularning o'quvchining ongiga, tafakkuriga yetib borish darajasi tushunarli so'zlar, vositalar orqali o'quvchilarga yetkazib berilishi ta'kidlab o'tilgan hisoblanadi. Pedagogik faoliyatda ham muloqotning o'rni va ahamiyati katta ekanligini tasniflab o'tishimiz mumkin hisoblanadi. Endi bugungi mavzumiz shuning bilan o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr.